Assalomu alaykum ahli YouTube. O'zbekim uylarining ashaddiy muxlislari, mana bizi Toshkent viloyatlari bo'yicha odamlar uylarini barakasini qochirmasdan primoy o'rtakashlasiz. Sizni aynan sotayotgan uylaringizda yashamoqchi bo'lgan odamlarga sotib berishlarni harakatidamiz. Aloqaga chiqinglar. Sizlar ham uylaringizni sotmoqchimisizlar, qo'ni qo'shchilaringizlar, jigarlaringizlar, yaqinlaringizlar sotib, 2 xonali domni sotib, 3 xonali domni sotib, 4-5 xonali bir kompaktni uchastka qilib olmoqchimi? Aloqaga chiqinglar. Telefon nomerlarimiz 99-363-06-02. Assalomu alaykum ahli YouTube. O'zbekim uylarining ashaddiy muxlislari, sizlar uchun zo'r shunda O'zbekiston yangi bog' bor, o'shani ro'parasida zo'r Toshkent shahar Yashnobod rayoni Serikbayeva 55-chi xonadon qotdi ekan. Yarimini sotyaptilar. 14 sotik yer kelishtirib berib yuboraman deyaptilar. Kadastr, gaz, svet, suv hammasi da vishim urumni egasi hamchi va shu seriyozni odam ekanlar. Ko'rganlar balkim taniram. Seriyozni odamlarni tanish ekanlar shu yerda. Sotaman yarimini, men o'zim ham shu yerdan joy qilganman. Kerak o'zimga deyaptilar bola chaqamga. Bu yerda shunaqa uglovoyga tushgan joy ekan. Mana shu o'rtadan bemalol yo'l ochib darvoza qovosi bo'lar ekan shu xonadonni. Bo'lagi 14 sotiysin sotyaptilar. Ey uy qurib sotuvchilar, keyin menga 2 sotik kerak, 3 sotik kerak deganlar mana aloqaga chiqib gaplashib olinglar. Endi bu yerda 14 sotik. Kimdir balkim hammasini sotib olib bo'lib tashlasanglar bo'ladi, yo hammasini sotib olsanglar bo'ladi. Zo'r mahalla. Olib qolinglar. Shunda mana shu ko'chadan chiqqanda bir 5-600 metr Yangi O'zbekiston bog'i, shunday yangi katta ko'chaga chiqasizlar. Masjid hammasi yaqin, bog'cha, maktab hammasi yaqin ekan. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Yuringlar, bir ko'rsatamiz. Bismillahir rahmonir rahim deb. Shunday o'g'lovoy joy. Masjiddan yo'l qilsa bo'ladi, deyaptilar. O't gaz bilan devor o'rtasidan bemalol yo'l qilsa bo'lar ekan. Erinmasdan o'tib ko'rsatamiz. Olib qolinglar, olib qolinglar. Zo'r joy ekan. Operator kelinchi. Mana shu ko'rsatingchi mana mana shu to'g'ridan mana shu daraxtlarni olib tashab bemalol yo'l qilib ichkariga kiradigan qilib yuborsa bo'lar ekan. Bu yoqdan ham darvoza beradilar. Endi men o'zim quruvchiligim uchun bo'tki sotib olib 3ga 4sa 4ga bo'lsa bo'ladimi yo'qmi o'shani bilmoqchiman. Bo'lar ekan. Yuringlar. Oldi fasad mana shuni olib tashab hozir ko'rsatamiz. Qaranglar qanaqa kattaligini. Mana shu xonadon qotdi. Bu yerda bir 30 sotikdan oshiq joy. Hozir shundoq qilib mana shu bo'lakni sotmoqchilar. Qaranglar. O'q, hujra hujjatlari bor o'shamdan shundoq sotmoqchilar. Kelinglar, gaplashinglar. Oldini o'zi bir 20 metr, bunaqasiga bir 30-40 metr bo'yapti. 14 sotik joy. Gaplashinglar. Balki hisoblasa 12 sotik chiqsa 12 sotikga pul berasizlar. Sotigini 1 sotikka botlarda уже 18-20 bo'lib ketgan odamlar, yaxshi insonlar kelsa gaplashamiz. 15 yarim mingdan berib yuboraman deyaptilar. Yana kelib baraka qilsa kami bormi desam gaplashamiz deyaptilar. Просто zarurligi uchun sotyapman. O'zlari yana joy qilib qo'yganlar. Bu yerda hozir mana erimni ko'rsataman. Mana shu bashetdan bo'linar ekan, tekis qilib bo'linar ekan. Bunda devor tortiladi, bemor oldida ham 2 3 ta darvoza. Bu yoqqa o'zlariga darvoza qo'yib olaman deyaptilar. Gaplashinglar, kelishinglar, har xil takliflaringizni beringlar, pulini bo'lib-bo'lib beraman deysizlarmi? Cheriz bank yoki uchastkalar quraman deb sotib pulini beraman deysizlarmi? Gaplashinglar, zo'r inson ekanlar. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, kommentariya, like'larni bosib tashlanglar. Sog' bo'linglar yaqinlar.